Assalomu alaykum, sevimli qovg'a puchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning oktyabr oyi uchun munajimlar bashoratingiz. Demak, oylik garoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying, klass bosishni unutmang. Aytgancha faqat qovg'a burjini emas, o'z assistent burjingizning videolarini ham kuzatib boring, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Agar assistentingizni bilmasangiz, mening natal karta va assistent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Sevimli qovg'alarim, sizni oktyabr oyida nimalar kutmoqda, bir ko'rib chiqaylik. Oktyabr oyida Mars orqaga harakatlanmoqda va Merkuriy ham 14-oktyabrdan 3-noyabrgacha retrograd holatda bo'ladi. Shu sababli oktyabr oyi muhim boshlanishlarni boshlash uchun yaxshi davr bo'lmaydi. Lekin oldin bajargan mehnatlaringizning mevasini olish va shunchaki ma'lumot to'plash uchun yaxshi oy bo'ladi. Katta ishlarni hali rejalashtirmay turing. Minimum noyabrning o'rtasigacha, undan ham yaxshisi dekabrning oxirigacha hech qanday jiddiy rejalar va boshlang'ichlar qilmang. Bundan tashqari oktyabr oyida 2 to'linoy bo'ladi. Bu kamdan-kam sodir bo'ladigan hodisa, chunki odatda 1 to'linoy bo'ladi. 1-to'linoy 1-oktyabr kuni sodir bo'ladi. 2-to'linoy moviy rangli oy deb ataladi va u 31-oktyabrda Halloweenda sodir bo'ladi. Ya'ni shunday bir sirli, mistik to'linoy bo'ladi. Bu umumiy fikrlar edi. Demak, oktyabrda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimollarni tartibi bilan boshlaylik, marhamat. 1-oktyabrda sizning 3-uyingizda ta'lim, muloqotlar, aloqalar, sayohatlar, opa-singil, aka-ukalar, qarindoshlar, texnika, transport sektorida to'linoy bo'ladi va ushbu mavzularda nimadir oydinlashadi, tugallanadi yoki biror natijaga erishasiz. Bunda axborot texnologiyalari mavzusi bo'lishi mumkin. Ayniqsa agar siz bloger bo'lsangiz, o'zingizni namoyon qilishingiz mumkin. Ushbu to'linoy sizni o'z nurlari bilan yoritadi deylik. To'linoyda oy retrograd holatdagi Mars bilan birlashadi. Ushbu kun his-hayajonli bo'lishi mumkin va biror kelishmovchiliklar bo'lishi ham mumkin. E'tiborli bo'ling. Masalan, siz ijtimoiy tarmoqlarda yoki opa-ukangiz yoki qarindoshlaringiz bilan janjallashishingiz mumkin. Balki siz biror joyga qisqa sayohat qilishingiz mumkin yoki boshqa joyga ko'chishingiz ham mumkin. Balki qarindoshlar bilan qayergadir ketasiz, balki opa-ukangiz siznikiga mehmonga kelishadi. Shuningdek, o'zingiz kutayotgan dokumentlarni qabul qilishingiz ham mumkin. Yangi kasb va malakalar olish uchun o'qishingiz mumkin. Masalan, haydovchilik guvohnomasi yoki chet tillari kurslari bo'lishi mumkin. Mars ham 3 sektoringizda joylashgan, lekin u orqaga harakatlanmoqda. Marsning kuchi pasaygan, yugura-yugurlar kamaygan va energiyangizni sarflashni istamaysiz. To'xtalishlar kuzatiladi, lekin Marsning retrogradligi sizga aql bilan ish tutishingizga yordam beradi. Ushbu davrda qabul qiladigan qarorlaringiz to'g'ri qaror bo'ladi. Nimadandir qutulmoqchi bo'lsangiz, biror ishingizni tugallamoqchi bo'lsangiz, marhamat, hisob-kitob qilish vaqti keldi. Mars sizni qo'llab-quvvatlaydi. Oilaviy munosabatlaringizda yoki pul mavzularida 2-, 5-, 7-, 9-, 10-, 13-, 19-, 20 oktyabr kunlari muomalangizga e'tiborli bo'ling. Hech kim bilan janjallashmang, ayniqsa suv burchlari bilan. 2-oktyabrda sevgi, go'zallik va pullar planetasi Venera sizning 8-uyingizga kiradi. 8-uy kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlari sektori va ushbu mavzularda yoqimli hodisalar ro'y beradi. Bunda sizga daromadlar keladi yoki pul mavzusida biror yangilik bo'ladi. Agar bankka murojaat qilsangiz, sizga kredit berishlari mumkin. Xullas, sizga o'zgalardan pul kelishi mumkin. Masalan, davlat tomonidan yordam, sug'urta yoki soliqlar, stipendiya yoki alimentlar bo'lishi mumkin. Balki turmush o'rtog'ingiz maoshini olib keladi yoki biznes hamkoringizdan pul kelishi mumkin. Balki biror sotuvlardan keladi. Uymi, avtomobilmi? Lekin ushbu oktyabr oyida avtomobil sotib olish tavsiya etilmaydi. Sotsa bo'ladi. Shuningdek, 8-uy psixologik sektor va yaqin sevgi munosabatlarini ham bildiradi. Agar sizga pul kelmasa, unda Venera sizga sevgida yordam beradi. Shuningdek, Venera sizni katta tozalik ishlarini o'tkazishingizga undaydi.
kim uchundir bu jismoniy jihatdan ta'sir qiladi. Masalan, uyingizni, ish joyingizni tozalaysiz. Kim uchundir ruhiy jihatdan ta'sir qiladi. Masalan, biror fikrlar keladi. Buni nimaga tutib turibman? Uning uchun nimaga tashvishlanyapman? Buning uchun boshimdan nimalar kechmoqda? Bu 2 hafta oldin bo'lgan, men esa hali ham miyamda tutib turibman. Venera umumiy tozalik ishlarini olib boradi. Kimdir sobiq sevganiga qaytadi, unga yana bir imkoniyat beradi. Kimdir u haqda o'ylashni ham xohlamayman deydi. Xullas, Venera sizning mablag'laringizni va sevgi munosabatlaringizni tekshiradi. 3-oktyabrda juda katta kuch, bosim va avtoritetni bildiruvchi planeta Pluton va nihoyat to'g'ri harakatiga o'tadi. Pluton umuman katta o'zgarishlarni, transformatsiyani bildiradi. U bizlarni umuman o'zgartirib yuboradi, chunki bu uning vazifasidir. Pluton sizning 12-sektoringizda ko'pdan beri, 2008-yildan beri turibdi va yana 24-yilgacha ushbu sektoringizda turadi. 12-chi uy bu o'z-o'zingizni yeyish, o'z-o'zingizni bilish va tanish sektori. Pluton esa transformatsiya planetasi. Shuning uchun Pluton sizni o'zgarishingizga majbur qiladi. Yana 4 yil qoldi, ya'ni 16 yil ichida sizni o'zgartiradi. Demak, Pluton sizning 12-chi uyingizda dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, tugallash, o'tmish, din va uzoq yurtlar sektorida turibdi va u 25 apreldan beri orqaga harakatlanib kelayotgan edi va pauzada edi. Shunday ekan, aprelning oxiridan beri sizning ishlaringizda pauza bo'lgan bo'lsa yoki cheklovlar bo'lgan bo'lsa, endi Pluton 3-oktyabrda to'g'ri harakatiga o'tadi va endi vaziyat o'zgaradi, hammasi yo'lga tushishni boshlaydi. Ehtimol siz uzoq yurtlarda ishlash yoki o'qish uchun ketmoqchi bo'lib, vizangizni kutish davrida bo'lsangiz, endi vizangizni olasiz. Shuningdek, o'tmishni bildiradi. Ehtimol siz o'tmishga qaytgandingiz apreldan beri va endi undan qutulishingiz mumkin yoki biror o'tmishdagi sirlardan qutulish mumkin. 14-oktyabrdan 3-noyabrgacha Merkuriy retrograd holatga o'tadi. Merkuriy ma'lumotlar, tanishuvlar, qisqa sayohatlar, aloqa planetasi va u 3 hafta mobaynida orqaga harakatlanadi. Merkuriy sizning 10-chi uyingizda, ish, karyera, status, hayotdagi maqsadlaringiz sektorida va ushbu mavzularda yangiliklar bo'ladi. Bunda ishingizda yoki kelajak bilan bog'liq rejalarda to'xtalish bo'lishi mumkin. Ehtimol ushbu davrda sizning ish joyingiz yopiladi, balki yana karantinga yopishadi, chunki ko'pchilik davlatlar 2-to'lqinga, 2-karantinga yopilishni boshlashdi. Balki shunchaki biror loyihangizni qayta tuzishga, qayta takrorlashga to'g'ri keladi. Ish bo'yicha biror shartnomalarni yangidan tuzish yoki qayta tiklash kerak bo'ladi. Chunki Merkuriyning retrogradligi doim rejalarni o'zgartiradi va nimanidir qayta ko'rib chiqishga majbur qiladi. Balki ofisingizda remont bo'ladi, balki uyda turib ishlaysiz. Agar ishingizda mavqeingiz oshishini kutayotgan bo'lsangiz, noyabr oyiga qoldirilishi mumkin. Ish sayohati ham qoldiriladi. Xullas, rejalaringiz o'zgaradi. Tabiiyki, ushbu davrda hech qanday qimmatbaho xaridlar qilish tavsiya etilmaydi. Texnika jihozlarini, telefon, noutbuk yoki kompyuter sotib olish tavsiya etilmaydi. Olsangiz ham cheklarni saqlab qo'ying, chunki keyin almashtirish yoki topshirish mumkin bo'lsin. Avtomobil ham sotib olish tavsiya etilmaydi, keyin pushaymon bo'lishingiz mumkin. Telefon yo'qolishi yoki kompyuterlar buzilishi mumkin. Xullas, ushbu davrdagi xaridlar omadsiz bo'ladi. 14-oktyabr kuni sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, ehtiyot bo'ling. Kechikishingiz, uyda pasportni unutib qoldirishingiz mumkin yoki samolyot keyinga qoldirilishi mumkin. Chunki Merkuriy retrogradligida bizni unutuvchan va e'tiborsiz qilib qo'yadi. Kalitlarni yo'qotib qo'yish yoki poyezga kechikish mumkin. Xatolar ko'p bo'ladi. Hujjatlarda to'xtalish yoki ko'p kutish bo'lishi mumkin. Xullas, ushbu davrda muhim ishlaringizni rejalashtirmang va yangi ish boshlamang. 16-oktyabr kuni sizning 9-chi uyingizda chet el, oliy ta'lim, yuridik masalalar, sayohatlar sektoringizda yangi oy chiqadi va shular borasida biror yangi hodisalar ro'y beradi. Yangi oy doim yangi nimanidir olib keladi. Bunda chet ellik bilan tanishuv yoki chet elga sayohat bo'lishi mumkin. Ta'lim mavzulari bo'lishi ham mumkin. Balki siz biror kurslarga yozilasiz yoki universitetga kirasiz yoki o'qishingizni tiklaysiz. Ehtimol nashriyot bilan bog'liq ishlar bo'ladi. Masalan, sizning yangi maqolangiz chiqadi. Shuningdek, sud ishlarida yoki chet el dokumentlari, viza, propiska, fuqarolik, suhbatdan o'tish mavzulari bilan shug'ullanish mumkin.
sud qarori ham chiqishi mumkin. 21-oktyabr kuni Lilit buzoq burjiga kiradi va 9 oy mobaynida buzoq burjida turadi. Bu sizga qanday ta'sir qiladi? Qovg'alarim, bu sizning 4-chi uyingiz, yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk, kuchlar masalalaridir va Lilit sizga provokatsiya beradi, gijgijlab turadi. Sizni janjalga ko'p undaydi. Ota-onangiz yoki oilangiz bilan biror kelishmovchiliklarga undaydi. Lekin siz Lilitning xilasiga uchmang, chunki u sizning yaralaringizga bosadi. Bu Lilitning vazifasi hayotingizni tekshiradi, biror sinovlar beradi. Xullas, hech qanday g'ibatlarga ham ishonmang. Venera 19 oktyabrdan 24 oktyabr kunigacha Pluton, Yupiter va Saturn bilan judayam ajoyib holatda turishadi. Venera sevgi va pul bo'lsa, Pluton hokimiyat o'rnatish, Yupiter katta baxt va Saturn esa avtoritet kishi va rahbar. Bunda jiddiy masalalarni hal qilsa bo'ladi. Hisob-kitob ishlarini bajaring, moliyaviy masalalaringizni hal qiling. Chunki Venera yumshoq holatda emas, pul borasida jiddiy va aql bilan ish tutadigan hushyor holatda bo'ladi. Shaxsiy biznesda katta muzokaralar va bitimlar amalga oshishi mumkin. Chiroyli joyda yig'ilib, moliyaviy reja va maqsadlaringizni muhokama qilishingiz mumkin. Ushbu oy sizga baxtiyorlik va barakat olib kelsa kerak, kuzatamiz. 28 oktyabr kuni Venera ham sizning 9 sektoringizga chet el, oliy ta'lim, yuridik masalalar, sayohatlar sektoriga kiradi va ushbu mavzularda yoqimli nimadir sodir bo'ladi. Bunda chet ellik kim bilandir tanishuv bo'lishi mumkin, balki chet elga chiqish niyatingiz amalga oshishi mumkin. Balki chet eldan sizga pul yoki biror sovg'a yo'llashadi. Agar sizning xalqaro biznesingiz bo'lsa, u sizga 28 oktyabrdan keyin daromadlarni olib keladi. Balki siz chet tili kurslariga pul to'laysiz yoki farzandingizning o'qishiga pul to'laysiz. Ehtimol siz o'zingiz ta'lim berishga qaror qilasiz va sizga shu orqali pul keladi. Aytgancha siz o'qish joyingizda sevganingiz bilan tanishishingiz ham mumkin. Sud masalasi, yuridik mavzular bo'lishi ham mumkin. Agar sud qarorini kutayotgan bo'lsangiz, ehtimol sizga yoqadigan javob chiqadi va balki bundan sizga pullar keladi. 31 oktyabr kuni 2 to'lunoyimiz moviy rangli oy bo'ladi, Halloween bo'ladi. Shuning uchun sirli va mistik kun bo'ladi. To'lunoy sizning 4-chi uyingizda sodir bo'ladi. 4-chi uy yashash joy, oila, ota-ona, ko'chmas mulk va kuchlar sektori va ushbu mavzularda nimadir oydinlashadi, tugallanadi yoki biror natijaga erishasiz. Ushbu to'lunoyda Oy va Uran birlashadi. Uran sizning planetangiz qovg'alari. Uran kutilmagan hodisalar va surprizlar planetasi. Shunday ekan, 31 oktyabr kuni surprizni kutavering. Kutilmagan hodisa ro'y berishi va siz hayratda qolishingiz mumkin. Bundan tashqari shu kuni Oy va Uran Lilit bilan birlashadilar. Lilitni bilasiz, doim provokatsiya beradi, insonlarni gijgijlab turadi va negativ munosabat bildirishingizni kutadi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling, biror yangiliklarga, hodisalarga negativ munosabat bildirmang va hech kim bilan janjallashmang. Rashk yoki g'ibatlarga uchmang va shuni bilingki, bular Lilitning xilasidir. Sizning uyingizda, oilangizda qandaydir bir hayratlanarli vaziyat yuzaga kelishi mumkin yoki uy bilan bog'liq klientlaringiz bilan biror kelishmovchilik bo'lishi mumkin. Oila a'zolaringiz sizga biror xabarni yetkazishadi. Bilmayman, masalan, sizning onangiz turmushga chiqishini xabar beradi va siz bunga negativ munosabat bildirasiz. Yoki sizning qizingiz homilador ekanligini xabar beradi. Lekin Lilitning bunday surprizlari bo'lmasligi ham mumkin. Balki texnika jihozlari bilan bog'liq nosozliklar uchrashi mumkin. Aytgancha shu kuni avtomobilda hushyor bo'ling, chunki xavf ortishi mumkin yoki uni ta'mirlashga to'g'ri keladi. Yana nimalar bo'lishi mumkin? 31 oktyabr kuni boshqa dunyo bilan aloqa mavjud bo'lganligi uchun o'zingiz qiladigan duolaringizga e'tiborli bo'ling, chunki niyatlaringiz amalga oshishi mumkin. Shuning uchun yaxshi niyatlar qiling, yomon niyatlaringizdan esa qo'rqing, amalga oshib qolishi ham mumkin. Aytgancha turk astrologlar oktyabr va noyabr oylari salomatlik borasida juda ehtiyot bo'lish kerakligini aytib yotishibdi. Hatto qizil oktyabr bo'ladi deyishyapti. Ehtiyot bo'ling, o'zingizni va oilangizni asrang. Mana shunday oktyabr bo'lishi kutilmoqda, sevimli qovg'alarim. Dekabr oyiga ham oz qoldi. Dekabr oyida sizning davringiz boshlanadi, chunki Yupiter qovg'a burjiga kiradi.
Юпитер катта бахт планетасы, лекен оркасыдан Сатурн хам кауға бурджиге кирады. Сатурн эсэ катта бахтсизлик дейлик. Амма халы булар хакада гапирамыз. Жуда көп өзгерішлер болады. Сіз буларны хыс кылышны хам бошладыңгіз, кауғаларын нафас олин. Сіз доим, өз нафас олышыңгізге карап, өзіңгізні кандай хыс кылышыңгізні біліп олышыңгіз мүмкін. Мен сіздің фикір ва шархларыңгізні күтемен. Ойлангізге саламатлик ва баракат тілайман. Көрішкінча.